Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Hammanglarga yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Kuninglarni yaxshi boshlab olganmisizlar? Mashincham kir ozgina. Мойка talab bo'lib qolibdi bechora. Kecha Sirdaryodan kelgan, endi xafa bo'lmaysizlar. Так. Nima bo'ldi? Ha. Kecha yo'lda kelganman. Signallarimiz bor. Benzinlarimiz kam qolgan. Tokimiz yetarli. Xullas, voy, shoshib ketyapman. Yo'l oldik ishlarga. O'rtoqlar, barchaga xayrli kun. Esinglarda bo'lsa, yaqinda bitta qiz Instagramni portlatuvdilar. Rosa shov-shuvlarga sabab bo'lib, ya'ni o'zi bloger, Famusa, anchadan beri taniyman. Instagramni zo'r yurg'izib, har xil videolar qilib, yaxshigina mana shu blogerlik sohasida tanilib, undan tashqari hozir boshqa joylarda ham ishlaydi shu qiz. Aytmoqchi bo'lganim, hayot munosabati bilan sizlarga mobilografiya kursini atigi 99 ming so'mga o'rgatayotgan ekanlar. Bu нереальный narx. Hech kim hozir Instagram sir asrorlarini, qanaqa videolar olishni 99 ming so'mga o'rgatmaydi-da. Undan tashqari buni ichida targeti ham bor ekan. Ya'ni target yoqishi, uni ham o'rganib olasizlar, oson bo'ladi. O'zinglarni mahsulotinglarni yoki profilinglarni bemalol rekomendatsiyaga qo'ysanglar bo'ladi. Xullas, hayit munosabati bilan faqatgina 3 kun 99 ming. 3 kundan keyin 298 ming bo'lib ketar ekan bu kurs. O'shanga ulgurib olinglar, tez Famusoga yozinglar hoziroq. O'rtoqlar, hayitimga Sindor bilan juda ham kam vaqt qolgan bo'lsa ham, har doimgidek ani yonayotganda kelaman. Chiroyli narsalar qilyapmiz, inshaalloh. Hozir aytyaptilar, ani fotihangizda kiygan розовый rosa trend bo'lib ketdi. Rosa qizlar, kelinlar kiyishdi deyaptilar. Undan tashqari бирюзовый ham rosa trend bo'libdi. Endi inshaalloh hayitimga shunaqa kelinlar bir ko'rganda havas qilib, Feruza Normatovanikidek qilib bering deydigan chiroyli narsalar qilamiz inshaalloh. Mana qaranglar buni yaltirashini. O'zlarida shunaqa, mana bitta orqada shunaqa chiroyli materiallar bor. И Sindorni ideyalari, libosligi bo'lgan bir fantaziyalari juda ham zo'r. Har bitta inson bilan individual ishlab, o'ziga yarashadigan narsalar qilib beradilar. Haqiqatdan qo'lingiz gul, Sindor. Gap bo'lishi mumkin emas. Biz tayyorgarliklarni boshladik.